Ilay Alihan, yetti yüz yigirma yetti. Hayromon boru, hijobli qizlarga hozir. Iboha yo bo'lmasa, nima kerak bu nozi. Hijobli qizlar o'zicha yasovga aqllini, lekin biladi hamma spontan modoblini. Oldin bu qizlar chumrasida hijobdi, hozir modda hamma joyda qizlar hijobga o'randi. Men bu qizlarni ko'rib asta yoqamni ushladim, Alloh kechir deb asta boshimni siladim. Men juda hayron qoldim bu qizlarni ko'rib turib. Kecha ochi yurgan qiz bugun hijobda yurib. Hijob bu qizlar uchun oddiy kiyim bo'lib qoldi. Hijobda rasmga tushib Instagramga qo'yib qo'ydi. Instagramda promo efirda ochiq qilishdi. Bugun esa o'zicha sponni yopib olishdi. Mayli soxta hijoblilar hammasini ko'rishyapti. Sizlarni jannatda emas, do'zaxda tushyapti. Alloh uchun o'ralgan hijob ko'z-ko'z qilinmaydi. Sizlar kiygan hijoblar Instagramda sag'imaydi. Ertaga kech bir xil narsa Instagramga rasm qo'yish yigitlaring ko'rsa to'xtatmasdan like bosish. Qo'llaringda keyin to'xta odam esim insonlar. Yo'llaringda yigitlar nagi sesir insonlar. Oxiratni o'ylamay qilgan ishlaring yomon. Nargi dunyoga borganda savol javobi yomon. Chunki sallani oldingda Yekaterina xijolat. Kunduz yurar hijob o'rab go'yoki bor onamiz. Tunlari begona bilan sinoqlarga afsus. If you are playing